Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, qadrli YouTube kuzatuvchilar va kanalimizni ashaddiy obunachilar. Akalar, bugun biz Namangan viloyati Namangan tumani Arzanchilar o'qituvchilar qishlog'ida, Tepaqo'rg'on qishlog'iga kelganmiz. Xudo xohlasa, bu yerga mana shunaqa yemga tayyor Qirg'izistonni Qorakashdan Hisor qo'chqorlari zo'rlaridan yetib kelgan. Shularni sizlarga bor ma'lumotini qo'ldan kelguncha beramiz, akalar, mana. Xudo xohlasa, birinchi partiyamizga soni 10 dona, akalar. Yemoq ichmoqlarini mana o'zlaring ko'rib turibsizlar, o'ynab turibdi, akalar, mana. Haqiqiy gigantidan yirigini, zo'rini olaman degan obunachilarimiz bo'lsa, shoshilib aloqaga chiqsalaring, akalar. Narxlari ham xudo xohlasa qo'ldan kelgancha arzon qilib beramiz, akalar, mana. Yemga tayyor haqiqiy yirik qo'chqor qo'zini zo'rini olaman degan obunachilarimiz bo'lsa, mana tikka dumba, haqiqiy udorlaridan olaman degan ukalarimizga soni 10 dona, akalar, 8-9 oylik atrofidagi qo'chqorlarimiz, mana. Yemini yeb turgan, o'ynab turgan variantidan. Haqiqiy ishqibozlarga olib qurbonlikkacha tayyorlayman degan hoji bu hoji tog'alarimizga haqiqiy udorlaridan mana. Birinchi partiyamizga 10 dona, akalar, mana. Badanlari ham haqiqiy udor konkretidan, xudo xohlasa. Ikki partiya qo'yimiz chiqadi, akalar. Videoni ko'rib oxirigacha bilan like bosib, qo'llab-quvvatlab, поддержка da tursalaring, narxini, akalar, zo'r qilib chiqarib beramiz, akalar. Kelganiga bir hafta bo'ldi, qo'chqorlarimizni yemoq ichmoqlari sinovlardan o'tdi, sog'lik salomatliklari mana. O'ynab turibdi, akalar. Yemga ham endi o'rgandi, xudo xohlasa yeb ichishi sog'ligidan muammosi yo'q, mana. Qo'chqorlar haqiqiy ideal holatda, yemga tayyor variantida, akalar. Soni 10 dona, narxini bir joyga olaman degan ukalarimizga, 10tasini olaman deganlarga 4,5 milliondan bo'lsa, akalar, доставка si Toshkentgacha qilib yetkazib beramiz, akalar. Xotirjam aloqaga chiqaverasizlar. Bo'ylari 75 плюс 80 chiqadi, mana. Mana bu qo'chqorlar, qaranglar, katta qo'chqorlar, haqiqiy yirik, mana. 4,5 milliondan bo'lsa ketdi, akalar. Telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Bo'lmasam biz ikkinchi partiyamizga ham 10 dona haqiqiy udoridan, yemga tayyoridan, zo'ridan bor, akalar. Shularni sizlarga ko'rsatamiz, akalar. Bittadan like qizartirib, qo'llab quvvatlab, kommentariyaga portlat yozib tursalaring, bundan ham arzon qilib beramiz, akalar, mana. Yirik qo'chqorlar 4,5 milliondan, shoshilib aloqaga chiqaveringlar. Mana, obunachilar, ikkinchi partiyamizga arashan qo'chqorlarimiz, xudo xohlasa. Bular ham haqiqiy udorlardan, yemga tayyor variantida, obunachilar, mana. Qo'chqorlar, qaranglar, haqiqiy tikka dumba, hammasi чёткий. Olgan odam xudo xohlasa zo'r baraka topadigan variantidan, akalar, xudo xohlasa. Buni ham soni bitta obunachimizga 10 dona, akalar, mana. Jonivor menda yo'q yem. Yemini yeb turgan, xudo xohlasa bori bog' yemni beraverasizlar, akalar. Yemga tayyor variantidan, xudo xohlasa. Haqiqiy чёткий sini, tikka dumba, mana shunaqa arashanni yarashkalaridan, zo'rlaridan olaman degan obunachilarimiz bo'lsa, haqiqiy udorlarni yetib kelgan, akalar, mana. Dumbalari tekis holatda, haqiqiy boqadigan variant. Olib qo'ying mana shularni, akalar, xudo xohlasa haqiqiy ishqibozlariga tavsiya qilib qo'yamiz, mana. Qo'ylarga qaranglar, haqiqiy ideal holatda. Charchovlari chiqib, ancha o'ynab turibdi, akalar. Sog'lom, ayb nuqsoni yo'q. Xotirjam borgandan keyin ham, akalar, bir hafta 10 kunga garantiyalar bor. Bemalol sinab olaverasizlar, akalar. Sog'lik salomatligidan umuman muammo yo'q, mana, akalar. Burni murni oqqan, unaqa oyog'i og'riq, defekt yo'q, xudo xohlasa, akalar. Sog'lom qo'ylar, mana qo'ylar, qaranglar. Yemga intilib turibdi, mana jonivorlarimiz. Soni 10 dona, akalar. Yosh oyligi 6-7 oylik atrofida. Narigilardan 1-2 oylik farq qiladi, akalar. Bular gavdasi sal jisman kichikroq, akalar. Mana uzoqdan olib ko'rsatyapmiz. O'zlaringday baho beringlar. Yeb ichishlariga, kalla boshlariga, to'shlariga hamma yo'g'ini ko'rib olinglar, akalar, mana. Soni 10 dona. Akalar, bularni bir joyga oladigan bo'lsalaring, 4 million 300 ming so'mdan bo'lsa bo'ladigan narxi, bir joyga bo'lsa 4 million 300 dan qilib beramiz, akalar. Haqiqiy qo'chqorni ishqibozlariga, zo'rini olaman deb yurgan obunachilarimizga tashlab qo'yaverasizlar, akalar. Mana, haqiqiy uyaltirmaydigan variantidan, akalar. Kimga bo'lsa tavsiya qilaverasizlar, xotirjam, bemalol do'stlaringga, o'rtoqlaringga tashlab qo'yaverasizlar videoni. Haqiqiy qidirib yurgan aka ukalarimiz bo'lsa, udoridan, akalar. Bu ikkinchi partiyamiz. Uchinchi partiyamizga ham to'rt dona bundan yiriklaridan, xudo xohlasa, zo'rlaridan bor. Bittadan layk qizartirib, layk bosmagan bo'lsang, bittadan layk bosib, kommentariyaga yozib qo'yavering. Xudo xohlasa, arzon chiqaramiz, qo'ldan kelganicha qo'ylarni arzon qilib beramiz, akalar. Telefon qilishda shoshilavering. 4 million 300dan bitta obunachimizga ketdi bular. Obunachilar, xudo xohlasa, uchinchi partiyamizga soni to'rt dona, haqiqiy yirigidan, zo'rini olaman deb yurgan akalarimiz bo'lsa, mana, haqiqiy yirigidan, zo'ridan, xudo xohlasa, obunachilar. Soni ham ozgina ozgina, bitta obunachimizga soni to'rt dona, akalar. Mana, haqiqiy go'zallardan, qarang, jonivorlar. Haqiqiy udorini qidirib yurgan akalarimiz bo'lsa, ikkita oq, ikkita sariq variantidan, xudo xohlasa, obunachilar. Mana, qaranglar, yeb ichishlari o'ta hashim zo'ridan, xudo xohlasa. Soni to'rt dona, akalar. Kimga yoqsa, akalar, bularni ham 4 million 600 mingdan bo'lsa, Toshkentgacha доставка si bepul qilib yetkazib beramiz, akalar. Bo'ylari 80 atrofida, akalar. Kimga yoqqan bo'lsa, telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Bugungi shu qo'ylarimiz bor, akalar. Xudo xohlasa, videolarimizda xato kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz, akalar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Bittadan laykni bosib, qo'llab quvvatlab, поддержка da turamiz, akalar. Xudo xohlasa, arzonlaridan chiqaraveramiz. Keyingi safar ko'rishguncha, akalar.